Assalamu alaikum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Mana sizlar bilan bugun biz ingliz tili 0 dan video darsliklar to'plamining 7-chi darsiga ham kelib qolibmiz. Demak azizlar, bugungi mavzuimiz pronouns. Pronouns. Bu so'zning ma'nosini eslolmayotganlar, bu so'zning tarjimasi olmoshlar. O'zbek tilida ham olmoshlar bor. Rus tilida ham olmoshlar bor, fransuz tilida ham olmoshlar bor, arab tilida ham olmoshlar bor. Ya'ni olmoshlar barcha tillarda bor. Bugun esa biz aynan ingliz tilidagi olmoshlarni ko'rib chiqamiz. Demak, olmosh nima? O'zi nimaga kerak? Olmoshlar bu otlarni yoki otli iboralarni gapda o'rniga keladigan so'zlardir. Misol uchun Sara. Sara bu qiz bolaning ismi. U qiz bola. Ingliz tilida esa buni biz olmosh bilan almashtiradigan bo'lsak, she so'ziga almashtiramiz. Yoki Sara's car. Saraning avtomobili. Buni esa biz it olmoshi bilan almashtiramiz. Nima uchun? Chunki it bu jonsiz narsa yoki hayvonlarga ishlatiladigan olmosh. Uning tarjimasi u. Ya'ni he o'g'il bola uchun u, she qiz bola uchun u, it esa jonsiz narsa va hayvonlar uchun ishlatiladigan u. Mana shu olmoshlar bizni har qanday ingliz tilidagi gaplarimizda subject vazifasida kelishi mumkin qachonki u ot yoki otli iborani o'rniga kelsa. Misol uchun hozirgi misolimiz. Sara deyotgan bo'lsak, biz subjectni o'rniga, ya'ni subjectga mana shu Sara so'zini o'rniga she olmoshini qo'yishimiz mumkin. Sara's car'ni o'rniga esa biz itni qo'yishimiz mumkin azizlar. Demak, subject, verb, object gap tuzish ketma-ketligida, ya'ni umuman ingliz tilidagi gaplarda subject o'rnida ot, noun kelishi mumkin. Noun phrase, ya'ni otli birikma, ot birikmasi kelishi mumkin, otli ibora. Va biz qaytarishni oldini olish uchun esa it yoki she yoki he yoki we yoki they yoki you olmoshlarini qo'yib, takrorlanishni oldini olishimiz mumkin. Demak, olmoshlarning vazifasi bu gapda ot va otli birikmalar o'rniga kelib, takrorlanishni oldini olish. Ingliz tilida azizlar 7 xil olmosh turlari bor. Ularni hozir siz bilan ketma-ketlikda nomlari va qanday savollarga javob berishini ko'rib chiqamiz. Demak, types of pronouns olmoshlar turlari. Eng birinchi tur bu personal pronouns, ya'ni kishilik olmoshlari. Bu personal pronouns ikkiga bo'linadi. Subject va object. Bu haqda birozdan so'ng gaplashamiz. Va personal pronouns who va what so'roqlariga javob beradi. Misol uchun I, you, we, she, us, them. Ikkinchi turdagi pronouns, ya'ni olmoshlar, bu possessive pronouns, ya'ni egalik olmoshlari. Ular whose so'rog'iga javob beradi. Misol uchun mine, his. Ko'pchilik azizlar mana shu possessive pronounsni possessive adjectives bilan adashtirishadi. My, your, his, her, it, our, their. Mana shularga o'xshash bizda possessive pronouns bor, ya'ni egalik olmoshlari. My, mine, your, yours, his, his, o'zgarish yo'q. Her, hers, its, its, our, ours, their, theirs. Hech qachon adashtirmang. Bunisi possessive adjectives, bular esa possessive pronouns. Ingliz tilida siz savol beradigan bo'lsangiz, ikkalasiga ham
Whose? Yani kimning deb savol berasiz. Lekin tarjimaga e'tibor bering. Bunisi mening deb tarjima qilinsa, bunisi meniki deb tarjima qilinadi. Va boshqa farqlar ham bor. Bular haqida esa keyin gaplashamiz. Hozir esa 3-turdagi olmoshimiz, ya'ni reflexive pronouns. Reflexive pronouns who so'roviga javob beradi. Misol tariqasida yourself, himself, ourselves, themselves va hokazo. 4-chi turimiz esa reciprocal pronouns. Reciprocal pronouns whom so'roviga javob beradi. Ular atigi ikkitagina each, other, one, another. Ya'ni whom so'roviga javob bergandan keyin kimni kimga? One, another bir-biriga. Each other bir-birini. 5-chi turimiz bu demonstrative pronouns. Demonstrative pronouns which so'rog'iga javob beradi va ular atiga 4-tagina. This mana bu, that ana u, these mana bular, those ana ular. 6-chisi interrogative pronouns. Interrogative pronouns ga barcha so'roq olmoshlari kiradi, ya'ni who, what, whom, whose. Va 7-chi turimiz indefinite pronouns, ya'ni noaniq olmoshlar. Bularga biz some, any, no, none, much, many, little, few, a little, a few, the little, the few, all, both, either, neither, each, every, other, one olmoshlarini misol tariqasida aytishimiz mumkin. Ya'ni aynan mana shular interrogative olmoshlarga kiradi, azizlar. Va bugun men sizlar bilan to'xtalmoqchi bo'lgan olmoshlarimiz turlaridan biri bu eng birinchisi personal pronouns, ya'ni kishilik olmoshlari, azizlar. Kishilik olmoshlari boya aytganimdek who, what so'roqlariga javob beradi va kishilik olmoshlari ikkiga ajraladi, azizlar. Ya'ni ikkiga bo'linadi. Bu subject ega, object to'ldiruvchi. Ya'ni bu nimani anglatadi? Bu shuni anglatadiki, subject olmoshlari, ya'ni personal subject pronouns gapda doim subject, ya'ni ega vazifasida keladi. Object, personal object pronouns esa, ya'ni kishilik to'ldiruvchi objektlar gapda to'ldiruvchi vazifasida keladi. Masalan, I called you yesterday. Ya'ni I subject kim? Men. Called nima qildim? Qo'ng'iroq qildim. You kimga? Senga. Qachon? Yesterday. I called you yesterday. I ish harakatini bajaryapti, you esa to'ldiruvchi vazifasida. Yoki yana bir misol, they invited him to the party. Ular invited taklif qilishdi, him uni to the party kechaga. Ish harakatini kim bajaryapti? They, ular. Kimni taklif qilishdi? Uni, him, o'g'il bola. Him, uni kechaga taklif qilishdi. Mana shunday qilib ajratib olishingiz mumkin, azizlar. Demak, I, men, me, menga, meni. Ya'ni subject, personal subject pronouns bu who va what so'roqlariga javob beradi. I kim? Men. You kim? Sen. He, she, it kim? U, ya'ni he o'g'il bola, she qiz bola, it jonsiz narsa hayvonlar uchun. We kim? Biz. They ular kim? Ular. Va object, ya'ni personal object pronouns esa bizda whom kimni kimga so'roqlariga javob beradi. I, me, you, you, he, him, she, her, it, it, we, us, they, them qilib, ya'ni yodlashga osonroq. Mana shu ko'rinishda yodlashingiz ham mumkin, azizlar. O'ylaymanki, bu juda ham oson edi va barchasi esingizda qoldi. Faqatgina
Telegram kanalimizga kirib, uyga vazifani bajarib, mavzuni mustahkamlab olsangiz bo'ldi. Qolgan turlari haqida esa keyingi video darslarimizda gaplashamiz azizlar. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang azizlar. Keyingi darsimizda ko'rishguncha, omon bo'ling.